Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli Real Estate Murotni kuzatib borayotganlar. Hozir bizning bitta yangi obyektimiz Yunusobod tumani Kulol mahallasida joylashgan. Kirishdan boshlab tushuntiramiz. Avtomatik varota o'rnatilgan, kirish uchun vhodnoy eshik, bemalol bitta mashina sig'adi hovlimizning ichiga. Keyin kirishimiz bilan kichkinagina ikkita zilona zona qilingan. Kirishimiz bilan chap qo'limizda yozgi oshxona joylashgan. Buni ko'rayotganingizdek, bu yerda yozgi oshxona va qishki oshxonamiz bu yerda joylashgan. Shunda ovqat tayyorlab olib berib yuborish uchun juda qulay. Binoimiz mana bitta uyda. Bu burchagina 202 sotixli hovli Yunusobod tumani Kulol mahallasida joylashgan. Mana hovlimiz bitta kichkinagina kompaktni uyimiz 3 qavat podval, 1-chi va 2-chi qavat tepada bo'lsa bitta terrasamiz bor. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, hozir terrasamizni ham ko'rsatib o'taman. Hozir endi uy ichini planirovkasini bitta ko'rsatib tushuntirib o'taman. Kirishimiz bilan uyga shunda ko'rayotganingizdek, o'ng qo'limizda zal joylashgan. Qo'limizda bitta katta zal. Zalimizda ham bemalol ikkita zonaga bo'lsa bo'ladi. Stol, stul va divanni zona qilib qo'ysa bo'ladi bemalol. Panorama oynalar qo'yilgan. Mana bu vid juda chiroyli beradi. Keyin chap qo'limizda kirishimiz bilan bitta hol joylashgan. Bu pavsidnevniy o'tiradigan joy. O'tganingizda masalan hol buni o'ynaladi panoramani ham ikkita pozitsiyada ochiladi, ham kichkina va eshik bo'lib ochiladi bu oyna. Keyin bu holdan oshxonaga o'tiladi. Bu yerda oshxonamiz bor. Shu boy aytib o'tganimdek, yozgi oshxona shunday yonida bemalol ovqat tayyorlab olib berib olishga. Bu yerda ham oshxonamiz ham keng, mana masalan, kuxni garnituri nima ishtiga tushsa, bu yerda bemalol stol qo'yib, zavtrak qiladigan joy qilinsa, keyin ovqatlanib o'tiradigan pastidagi hovlimiz bor bu yerda. Keyingi xonamiz bo'lsa, holdan 1-chi qavatda spalnyasiga kiriladi. Bu spalnyamizni o'zini ichida sanuzel joylashgan. Oynasi bo'lsa orqa hovliga qaragan. Orqa hovlimizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa orqa hovli, orqada quyosh tushadi, havo aylanadi, bemalol xonalarni proveritich qilsa bo'ladi. Bu bo'lsa birinchi shu spalnyamizni ichida o'zini sanuzel va dush vayalari bilan. Birinchi qavatimizda bitta hol, bitta zal, bitta oshxona va bitta spalni bo'ldi. Keyin bu yerda bo'lsa, birinchi qavat uchun obshiy umumiy sanuzel joylashgan. Keyin bu yerdan podvalga tushishimiz, podvalni oxirida ko'rsatamiz. Hozir bo'lsa, 2-chi qavatda obzorini qilamiz. Zinalarigacha ko'rayotganingizdek yorqin rangda ishlatilgan, ko'zni charchatmaydigan, juda chiroyli chiqqan. Hammamizga nasib qilsin shunaqa uylar. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan kichkinagina balkon, keyin chap qo'limizda bo'lsa bitta roditelskaya spalnya ota-onalar uchun. Bu spalnyamizni o'zini ichida garderob va sanuzel joylashgan. Mana bu yerda bitta garderobning xonasi. Va sanuzel joylashgan. Keyin bu spalnyamizning ham balkoni bor, hozir ko'rsataman. Balkoni o'sha boyiga chiqqan joyimizdan ham kirsa bo'ladi umumiy. Keyin hovlini bitta balkoni deydi. Bu mana Kulol masjidi shundoq ko'rinib turadi. Endi hozir keyingi xonaga o'tamiz. Bu yerda yana bitta birinchi qavatga o'xshagan hol joylashgan. Ko'rayotganingizdek, shunaqa bitta hol.
Glow oynanan yani cüde moda buldu hazır ve cüde çirali çıkarttı efekti. Kegin burada ikinci kavat için opşi sen özü olacağı ulaşken. Kegin konağımızı bası bitti yani spanya otakhanı. İkinci kavatımızı dedi, ikinci yatakhanı. Burada yani korotunu dedi. Glow zor efekti, gapıyor, cüdü çıralı çıkarttı. Bu da toplu polumuzdan regülatörler durdu. Keyingi xonamizda bo'lsa yana bitta spalni. İkinci qavatimizda bitta hol ve uchta spalni bo'ldi. Bitta spalnimizda bo'lsa rozetskiy o'zini ichida sanuzeli bilan. Endi hozir 3-chi qavatda kichkinagina terrasamiz bor. 3-chi qavatda kichkinagina terrasa bor. Hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Bitti terasamızı yazdı ailevi oturup bemalol ovqatlanib oturadigan joy. Juda chiroyli. Hammamizga nasib bo'lsa shunaqa uylar. Hozir endi podvalni ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu ikinci kavatımızda da görüşürüz. Balkon geçi kuruş. Yunusabad tümanı Kulol mahallesi de çoğulaşken 2-2 sotıklı hovli. Padval geçi kuruşumuzda da bu orka hovliye paragon oynası. Keyin shundan podvalga tushishimiz bilan chap qo'limizda bitta xona ko'rayotgandingizdek, bu kak kinoteatr yoki bitta bolalar uchun xona qilib bersa bo'ladi. Bu yerda oynalari bor, освещение yorug'lik tushadi, havolarni aylantirib, havo aylansib bo'ladi bu yerda. Va bu yerda yana bitta xonamiz bo'lsa, kachelna joylashgan, ya'ni uyni isitish tizimi joylashgan bu yerda. Bu uyumuzun narxi 175 ming deyilyapti. Azgincha o'tib beradigan joyi bor. Telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joyi egalarini. Telefon qilib to'liq ma'lumotni yana uy egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli bo'lsin. Sizlar bilan Real Estate Mode.